Onajon-ku. Tez tez keldan keyin mollarga qara. Onajon, siqilmang, как раз mardigur tog'am bor, hop 5 minutda olib boraman. Tog'ajonim, bir eslab kelay. Bu qishloqda ishi tugamaydi-da. Jannatim tog'am, hormang. A jiyan, kelishlaring boshqacha. Nima gap o'zi, tinchlikmi? Tog'a, o'ylab qarasangiz ko'p ranjitibman. Baliq sezon kelgan sizni bir baliq bilan mehmon qilay dedim. A to'r o'rningdan, nimani kutyapmiz? Uyda 5 minutlik ishcha bor. Hal qilib keling, kiyamizdan keyin bostiramiz. Baliq olib beraman desa, loqqa o'xshab kelaveribman. Ramazon, baliq nima bo'ldi o'zi? Telefon bering, zakaz qilaman. Ma, ovor. Bu qarzildoq baliq qayerdan zakaz qilding yana? Juda tez keldi, ha? Navoiyda yangi Baraka baliq degan joy ochilibdi. O'sha yerda zakaz qildim. Shunday mazali. Baliqlar свежий, zo'r qilib pishirib olib kelib beradi. Ha, jiyan. Zo'r joy ekan, lekin mazza qilib yeyish kerak ekan. Jiyan, kartamdan pul yechilyapti-da. Ah, baliqchani ham avvallik. Pulni qayerdan to'laymiz? Tog'on kartasidan to'laymiz. Bilmasam tog'on nimagadir ulangandir-da. Hech narsaga ulanmadim. Nimaga ishlatdimi yo bo'lmasa?